Maşallah. Assalomu. Voy bela, endi nima qilaman? Xonaga boraychi, bir gap bo'lar, so'tarman balki. Chiqash, Qara. Bo'ldi, to's. Assalomu alaykum, ustaxorma. Mashina ekran qanchaga bitadi? Alaykum assalom, keling. Esim 5G ekan, aka. Hop, buni ekrani originali 1.600 mingga tushadi buni ekrani. Qo'yib beraylikmi? Voy bu 1.600 ming, ko'z buni kecha olgan 1.200 ming o'yladim-ku. Naqdini muso tashlaveraymi aka? Buni musorga tashlayverishga shoshilma. Buni biz zapchastga olib qo'yamiz. Bu bizga 250 ming so'mga sizdan olib qolamiz zapchastga, olasangiz. 250 ming, bulla olib qo'yaveringlar. Vaqtdan kam puling. Rozi bo'ling. Yo'q aka, rahmat. O'zi qo'ygan telefonlarim bor. Epsa olib qo'yaverasizlarmi? Albatta, qanaqadir boshqa telefonlaringiz bo'ladigan bo'lsa, shunga o'xshagan olib kelishingiz mumkin. Man tanımayapsam, man mahallani shu biratan lo'qasi bo'laman. Sen kimsan mana? Tinchlantiradigan. Uzib tashlayman, bilding? Orqangdan kiming bo'lsa ham uzib tashlayman. Shunaqa zo'rmisan sen? Siz ham zo'rsiz, men ham zo'rman. Nima, men odam emasmanmi? Men odam emasmanmi? Hayot sen bilan menga berilibdimi? Yashash kerak. Yashaganda ham yaxshi yashash kerak. Bo'lmasdi? Mashina o'yna bormi? Bor aka. Qancha? 80 ming so'm. 80 ming salkam bormi? Shuyringni. Yo'q, mayli. Bo'ladi nima? Bo'ladi. Bo'larsin, qo'yib bering, chiqib qilib. Alo. O'ylab ishdimi? Ha. O'zi yo'q-ku, bir so'm. Kreditlarim bor, bilasan-ku. Nima pul qolmagan? Yo'q, pul yo'q. Men bir so'm pul o'zimga ustaxonada ham turibman, ustaxonada ham pulim yo'q. Aka. Ya, usta. Onasi yo'q aka bizdan. Nega? Shunday qilaylik, bunga pulim bor. Pulim bor, qilaylik. Seriyosmi aytdim, pulim bor, qilaylik. Shogird bugun savdo kamroq bo'libdi. Da, kamroq. Agar kechgacha 1 million savdo qilsam, senga iPhone 14 Pro Max beraman. Ana, nima qilaman aka? Ana. Qilibman. Siz bilan kechga gaplashamiz. Davay. 8, 9, 1 million. Akmal aka, qayerdasiz? Akmal akani chiqarib yuboring, bitta 17 Pro Max beraman deb. Aka, qani? Yordam bering. To'xtat. Orqaga qaytar. Kattalashtir. Yana. Kattalashtir. Nimaga odamlar videomni ko'rib like bosmayapti ekan? Uyiga borib like bostirib kelaymikan? Yo, optim hammasini oq qilib olaymi? Shu bitta oddiy like bo'lsa, shuni ham bosgisi kelmaydi odamlar. Nima seni kartangdan pul yechib oladimi? Nima men senlardan oshno so'rayapmanmi, pul so'rayapmanmi, kreditlarimni to'lab ber deyapmanmi? Tekin narsa bo'lsa, bosib qo'yaver, belingga ot tepib ko'r. Ilovanda deb qarg'a boraman. Axir men ham rasxotsizam paynet qilyapman mana, zaryadga qo'yyapman telefonimni. Axir buni janavar telefonda 350 mingga olganman. En estos 4 años que lleva así. Se metió el perro y se metió el poli, se le escapó. Cuidado con el perro. A ver, agárrenlo. Agarre del perro. Ya lo fueron al azar. Bueno, ya está, ya quiere jugar. Que meta el gol el perro. Sí, llévatela. No se lo puede quitar. No, este está jugando mejor que... ¡Oh, qué bárbaro! ¡Qué bárbaro! El quiebre completo, Chelis. Este jugó mejor que algunos en el partido, Vea, no puede quitársela. Que venga Cannavaro. Que venga Rafa Márquez a quitarle el balón porque este alebrije tiene el completo control de la cimenta. Nada más que quiebre, ¡ole! No puede ser que en medio de 10 no pueda. ¡Ole! Chelis, que alguien lo agarre. Señor productor, desconéctanos. Señor productor. Que la mande guardar. ¡Ole! ¡Ve nada más! Este es un crack.
Este es un crack, puede con toda la defensa, ya llegó uno más. ¡Ya aviéntatele! Y tampoco, mira, Valentín, el argentino tampoco puede, un cuarto, un quinto. Esto se va a quitar a todo el mundo, le quisieron meter la zancadilla, por fin terminó llegando. Hay que poner este elemento, ve nada más con qué facilidad y después también se mete el oficial sin importarle que el partido estaba en juego. Por un momento pensé que podía ser más bravo el perro y que por eso había entrado el oficial, pero no, más bien quería jugar con el balón. Y vaya que se comió casi 2 minutos del agregado. Ve cómo fue a pelear ese balón. No, más aguerrido que muchos, Chelis. Mira, fue más fácil. bahorday gul ochib iforing xatamon sochib senga shaydo qalbim quchib sev yoqar bo'lsam ishq yo'lxani sevarmisan takror mani bir bor qadrim bilib qani Startda bosdik. Xullas o'yinimizning shartlari shu nabori eng ko'p detalni joyiga qo'ygan 1 minut ichida shunga alohida sovg'amiz bor. Ishtirokchilarimiz uchun ham alohida sovg'alar bor. To'g'rimi? Qaysi vizasiz yozalar? Qaysi vizasiz? Tushunmadim. Servis bormi? Telefon doktor avazda. Telefon doktor avazda. Telefon doktor avazbek akamiz. Lekin vodiyli akalarimiz rosa aktiv. Aktiv lekin yo'q, 5 ketish kerak. Xo'sh, u disiplin vaqt bor hali. Hali vaqt bemalol hali. Instagram Karimova. Instagram profilimizda bo'lganlarga alohida sovg'alarimiz ham bor. Instagramga kirasiz, shunda podpiskani bosasiz, ko'rsatasiz, alohida sovg'alarimiz bor. Mana bugun ekanlar. Kimda ekan? Mavlodon Abdulloh aka, proof. Qayerdasiz? Podpiska. Abdulloh. Okey, mana. 3, 2, 1. Stop! Stop! Hop, endi sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 aka. keyin qo'yib yubordim-da zarb bilan og'zidan uchib chiqib ketdim. Hala bir turamiz, bitta narushilikcha qilamiz hozir. Nima odammasmanmi? Men odammasmanmi? Ana bu ishing boshqacha. Ana bu ishing boshqa. Endi o'zingga o'qiring. Ana bu ishing boshqa. Sening otang ham shunday mujik odam edi. Sen ham shu otang qarab ketsan, mujiksan do'stim. Lekin agar ishlarimiz orqaga ketsa, xotiningga hamma kirdiganlaringga Alloh razı olsun. Uzun hayajonlanib ketdim. Barmoqlaringiz ozgina bo'lsa ham uyalmadimi aka? Vivo. No puede ser. No puede ser. Harom. No puede Nima qildim hozir masalan? Birinchi qildimmi men birovga? Señor productor, desconéctanos. Desconéctanos, señor productor. ¡Ole! ¡Ole! Kimning qanaqaligini allaqachon bilib bo'lganman. Bugun savdo qabul bo'libdi. Jimgina kuzatish menga. Agar kechgacha 1 million savdo qilsam, Chunki senga iPhone 10 Pro Max natijasi go'zal bo'lishini bilaman. Siz akasiga gaplashamiz. Chunki men Robbimga tavakkal qilganman. Akmal aka, qayerdasiz? Akmal aka chiqarib yuboring, bitta 17 Pro Max beraman deb. Aka, qani?